Ramazon oyida ayollarni mehnatini qadrlamasak, to'g'risi, noshukur bo'lamiz. Bizga qaraganda kamida yarim soat, 1 soat oldin uyg'onishadi. Biz va ota-onamizdan ko'rada. Nima uchun? Chunki saharlik tayyorlaymiz deydi. Kamida yarim soat oldin. Undan keyin idish tovoq yuvish, bolalarni maktabga tayyorlash, ularni kuzatib yuborish. Ro'zador holati yo ishga ketadi, yo uy ishlarini bajarishni boshlaydi. Uyda ishlar juda ham ko'p, bilasizlar. Endi bu narsalarni och qoringa ro'zador holatda qilishlik, kamida 2 soat oldin iftorlikka harakat boshlaydi. Salat qiladi, pishiriq qiladi, yaxshiroq bir tansiq taom tayyorlaydi. Nimaga? Chunki Ramazonni shukuhi boshqacha. Iftorlikni qilib bo'lganimizdan keyin biz, erkaklar, taroveh namoziga ketamiz. Ayollarimiz yana idish tovoq bilan qoladida. Idish tovoqlarni yuvib, endi ozgina dam olaman deb o'tirgan paytda biz taroveh namozidan kelamiz va onasi qorni ochsa, choy poy bergin deymiz. Ayollarni Ramazon oyida boshqa paytlarga qaraganda xizmatlari 2-3 barobar ko'payib ketadi. Biz qadriga yetishligimiz kerak. Onasi, rahmat, umringdan baraka top, qo'llaring dard ko'rmasin, yaxshi ham borsan deb qo'yinglar. Bilmadim, bir hadyalar, sovg'alar, shirinliklar, nimadir ko'tarib kelaylik. Siz u bizni ota-onamizni xizmatini qilishyapti ular.